Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Ulug'bek Usmonov, Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz ayollar yozgi oyoq kiyimi, xullas, tapchikasi qisqa qilib aytganda. Xo'p, Optim joyini ko'rsatib o'ting degan obunachilarimiz uchun mana Optim joyini ko'rsatib o'tyapmiz. Aka, bular donasi qanchadan? Xo'p, 24 ming pachkaga. 24 ming pachkaga. Hammasi narxi bir xil standartmi? Tushunarli. 300 xil assortiment. Xo'p, 300 xil assortiment bor. Mana hozir atayin bozor oxirida keldik-ki, simvali bemalol video olish uchun sizlar uchun ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. 16 xil basanoshka. Xo'p, 16 xil basanoshka. Mana ularmi? Mana sal bunday qilsak, mana ko'rib o'tinglar. Xo'p, nech bildan bular aka? 24 ming. 24 ming so'mdan standart hammasi. Mana hurmatli obunachilar, mana kimga mana optimi kerak bo'lsa, telefon nomerlarini akam ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu videorolikimiz ozgina qisqa bo'ladi, chunki mana narxlar hammasi standart bir xil ekan. 24 ming so'mda mana bemalol oldi-sotdi qilishlaringiz mumkin. Pachka narx, to'g'rimi? Pachka. Xo'p, dastavkalar qanaqa sizlarda? Dastavkalar bormi sizlar 12 ta bo'layotgan? Bor. Dastavka qilinadi pachka olganlarga. Pachka olmaydi. Kelishilgan holda dastavkalar qilinadi. Mana o'zlaring eshitdilaring, 12 ta bo'layotgan dastavkalar albatta qilinadi. Xo'p, qayerda ishlab chiqarilgan bular? Xitoydan kelgan. Hammasi Xitoy. Tayyor. O'zimizga emas bular. Yo'q. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Mana ko'rib o'tinglar endi. Qaysi birini ko'rsatishdi ham to'g'risi. Juda ham assortimentlar ko'p. Qolgan ma'lumotlarini, o'zlarining nomerlarini qoldiraman. Telegramda masalan ko'rsatib o'tilmaganlarini telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Hozir nariga rastaga ham o'taman, uni ham birovga ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib o'tinglar, 24 ming so'mdan xohlaganlaringizni pachkaga zakaz qilib olishlaringiz mumkin. Mana yomon emas. 24 ming so'mdan. Mana ko'rib o'tinglar, yozgi ayollar oyoq kiyimi. Mana Bahodirjon akamizni yuklari mana shu holatda dastavkalar qilinadi. O'sha aytib o'tganimdek, men sizlarga hozir optim joyini pachka narxidan ko'rsatdim. Bular 24 ming. Bular tapchika, to'g'rimi? Ayollar yozgi tapchikasi mana 24 ming so'mda mana shu kipda upakovka qilinadi va albatta sizlar tomonga yo'l oladi. 12 ta viloyatga dastavkalar kelishgan holda qilinadi. Mana hozir skvatni mana ko'rsatib o'taman. Ko'rib o'tinglar. Sizlar birinchi qo'l so'radilaring, biz albatta hozir ko'rsatib o'tyapmiz mana skvatdan. Xohlaganlaringizni zakaz qilishlaringiz mumkin. Mana hammasiga to'xtalib o'tmaymiz. O'sha aytib o'tganimdek, akamni nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman, bemalol telefon qilib zakaz qilib oldi sotdi qilishlaringiz mumkin. Mana 24 ming, 25 ming so'm atrofida mana. Bular hammasi jenskiymi? Jenski. Jenski oyoq kiyimlar pachka bilan savdo qilinadi. Mana shu aytib o'tganimdek, akamizni joylari 24 ming so'mdan bu pachka narxi. Mana. Optim oldi sotdi qilishlaring mumkin. Ko'rib o'tinglar, assortimentlarda hammasidan bor. 24 ming so'mdan pachka narxi. Yana bir bor ko'rib o'tinglar. Oldi sotdi bilan shug'ullanadiganlar bemalol telefon qilib, qo'ng'iroq qilib yana kelishib olishlari mumkin. Dastavkalar o'sha aytib o'tganimdek 12 ta viloyatlarga qilinadi. Mana bizning kanalimizdan uzoqlashmanglar, qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar, rahmat.